Sirdaryo viloyati metan va propan gaz balloni qo'yish bo'yicha respublika bo'yicha birinchi raqamli hisoblanadi. Xo'sh, nega endi aynan Sirdaryo viloyati birinchi raqamli hisoblanadi? Bu savolga hozir javob topamiz. Yonimda turgan bu inson Abdurahmon aka, metan va propan gaz ballonlari qo'yish bo'yicha 14 yillik tajribaga ega inson hisoblanadi. Bugundan e'tiboran siz ko'rib turgan ushbu ballonlar qanday o'rnatiladi, qanday ustanovka qilinadi va narxlar haqida ushbu blogimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'ying va yaqin do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bugun CL7 Pro mashinamizga propan gaz ustanovka qo'yaylik. Bunga qo'yilgan zapchastlarni birma-bir tanishtirib o'tamiz. Miyamizga keladigan bo'lsak, Avansi 32 dor blok bo'ladi. Reduktorimiz Nordic Italanskiy, farsunkamiz Real Lithium Italanskiy farsunka, hid chiqarmaydi alternativ. Uni gaz filtrlarini o'rnatib, orqa qismiga keladigan bo'lsak, 60 litrlik gaz ballon qo'yib berganmiz. Buni qo'yib berish sababi o'zining kovriga birga-bir tushadi, ko'tarilib qolmaydi, tekis akkuratni joylashadi. Kimga shunaqa sifatli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastga nomer qoldiramiz, bog'lansangiz mumkin.